Assalomu alaykum Stadus kanali a'zolari, ingliz tili xulosmandlari. Grammarvi kitobimizni birinchi qismini video darslik sifatida sizga taqdim etishni davom etamiz. Demak, bugun 7-chi dars. Agar sizda qandaydir savollar tug'ilayotgan bo'lsa yoki takliflar bo'lsa, kommentariyalarda yozib qoldirishingiz mumkin. Yuqorida ko'rib turgan kanalimizga ham a'zo bo'lib qo'ying. U yerda nafaqat video darsliklar, siz uchun kerakli bo'lgan kitoblar va ingliz tiliga oid ma'lumotlarni berib boramiz. Demak, 7-chi darsimizni boshlaymiz. Navbatdagi darsimiz mavzusi possessive case, ya'ni qaratqich kelishigi. Hozir ingliz tilida qaratqich kelishigi qanday yasalishini ko'rib chiqamiz. Birinchi, qanday holatlarda ishlatilishini. Birinchi yasalish usuli bu s qo'shimchasini apostrof bilan o'sha so'zga qo'shish orqali yasaymiz. O'zbek tiliga ning tarjimasini beradi. Masalan, birinchisi possessive case demak, biror narsani biror shaxsga tegishli ekanligini ifodalash. Masalan, Mary's bag. Mary'ning sumkasi. Bu yerda ko'ryapmizki, s qo'shimchasi apostrof bilan Mary so'ziga qo'shilgan va ning tarjimasini bermoqda. Ikki va undan ortiq shaxslar o'rtasidagi munosabat yoki qarindoshlikni ifodalashda ham ishlatiladi. Masalan, Tom's uncle. Tom'ning tog'asi yoki amakisi. Shuningdek, do'kon va uylar haqida gapirganda ham masalan, aynan o'sha shaxslar qayerda ekanini, masalan, he's at Baker's. U novvoyxonada. They are at Bob's. Ular Bobnikida. Deb aytishimiz mumkin. Endi possessive case demak qaratqich kelishigi ikki xil yo'l bilan hosil qilinishi. Demak, birinchi yo'li o'z-o'zidan o'sha shaxs va narsa va hayvonlarga s qo'shimchasini apostrof s qo'shimchasini qo'shish orqali yasaladi. Jim's flat, Jimning kvartirasi. Ikkinchi yo'li demak, of predlogi yordamida narsalar uchun ishlatiladi. Demak, shaxslar uchun ishlatiladi, narsalar uchun. Demak, shuningdek agar bitta narsa ikki yoki undan ortiq shaxslarga tegishli bo'ladigan bo'lsa, s qo'shimchasi demak, o'sha oxirgi otga qo'shiladi. Masalan, Paul and Tina's house. Paul va Tina'ning uyi. Demak, ko'ryapmizki, bu yerda s qo'shimchasi Paul va Tina'ning uyi bo'lyapti. Uy ikkita shaxsga tegishli. Shunda faqat Tina'ga bu yerda s qo'shimchasi qo'shilyapti. Paul'ga qo'shganimiz yo'q. Lekin ikkalasiga ham egalikni bildiradi. Endi qachonki biz ikki va undan ortiq narsalar haqida narsalar undan ortiq shaxslarga tegishli bo'ladigan bo'lsa, ya'ni bir nechta narsa bir nechta odamga tegishli bo'lganda yoki biz o'sha har bitta odamni ta'kidlab o'tmoqchi bo'lsak, biz unda har bitta otga qo'shishimiz mumkin mana shu narsani. Demak, o'sha bir nechta ko'plikdagi narsalar, demak, bir nechta odamga tegishli bo'ladigan bo'lsa, Mary's and Sarah's roller skates. Mary va Sara'ning demak, kankilari ma'nosida bo'ladi. Demak, bu yerda biz har bitta shaxsni alohida ta'kidlab o'tyapmiz. Bu yerda va kankilar demak, birdan ortiq. Biror narsani kimga tegishli ekanligini so'ramoqchi bo'lsak, who's so'roq olmoshdan foydalanamiz. Demak, qaratqich kelishiga who's kimning so'roq olmoshini beramiz. Masalan, whose horse is this? Bu kimning oti? It is Helen's. U Helen'ning oti ma'nosida. Endi bu yerda birlikdagi otlar yoki atoqli otlar CS qo'shimchasini olyapti. Shuningdek, agar atoqli otlar S qo'shimchasini, ya'ni ko'plikdagilar qo'shimchasi bilan tugaydigan bo'lsa, bitta S qo'shimchasi tushib qoladi va apostrof S'dan keyin qo'yiladi. Masalan, Dory's hat. Bu yerda Dory'ning shlyapasi bo'ladigan bo'lsa yoki Dory's hat shaklida ham ko'rsatib o'tilyapti. Bu yerda aslida birinchi shakl deyarli ishlatilmaydi, ya'ni ikkita s bunday ishlatilmaydi, ko'proq ikkinchi shakl. Mana bu yerda Dory's keyin apostrof s'dan keyin qo'yilgan. Mana shu holat grammatik qoida bo'yicha testlarda mana shu holat to'g'ri ishlatiladi. Endi agar ko'plikdagi otlar lar qo'shimchasini tugaydigan bo'lsa, xuddi boya aytganimdek, bitta s qo'shimchasi tushib qoladi. S'dan keyin apostrof qo'yiladi.
The girl's house qizlarning uyi ma'nosida. Yoki bu yerda ko'plik shaklini o'zi yasaydigan otlarda esa s qo'shimchasi shunchaki qo'shiladi. Chunki bilamizki o'z ko'plik shaklini o'zi yasaydigan otlarda s qo'shimchasini yozsa ular alohida ko'plik shakliga ega. Masalan, the man's boat erkaklarning qayig'i ma'nosida bo'lyapti bu yerda. Endi quyida bu yerda mashqlar keltirib o'tilgan xuddi nima bo'yicha o'sha mashqlarni yuqoridagi qoidalar asosida bajarib o'tamiz. Bugungi darsimiz shu bilan tugadi.